Assalomu alaykum. Aynadam jumboqli quti yana xonadoningiz mehmoni. Bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchisi kim ekanligiga qiziqyapsizmi? Unda bizdan uzoqlashmang. Toshkentda qoling. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni O'zbek milliy akademik drama teatrining artisti, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rano Yarashova. Qo'ylmaqom rollari bilan qalbimizdan o'rin olgan aktrisa Rano Yarashovani barchamiz juda yaxshi tanimiz. O'zbekiston va Qoraqalpog'iston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Rano Yarashova 1961-yil 15-fevralda Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on tumanida tavallud topgan. Uning bolaligidan qo'shiq kuylashga, kitob o'qishga, she'riyat olamiga qiziqishi baland bo'lgan. Shu bois maktabda o'qib yurgan chog'larida ham, maktabdagi tadbirlarda, san'at bayramlarida, ko'rik tanlovlarda faol ishtirok etgan. San'at olamiga qiziqishi baland bo'lgan Rano Yarashova maktabni tamomlagach, hozirgi O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutiga o'qishga kirgan. Aktrisa harakatchanligi, o'z ustida tinimsiz ishlaganligi bois oliy dargohda o'qib yurgan chog'laridayoq O'zbek milliy akademik teatrga ishga qabul qilingan. U ustozlaridan san'atning sir asrorlarini qunt bilan o'rgangan, mehnat qilishdan qochmagan, har bir roli ustida tinimsiz ishlagan. Shu bois ham u hozirgi kunda el suygan san'atkor. Aktrisa Rano Yarashova hozirda teatr sahnasidagi spektakllaridan tashqari ko'plab kinofilmlarda, turli tuman telenovellalarda, seriallarda rang-barang rollarni qoyilmaqom tarzda ijro qilib kelmoqda. Aktrisa Rano Yarashova nafaqat san'atda, balki oilasida ham baxt topgan insonlardan. U shirindan shakar nabiralarining sevimli buvijonisi, farzandlarining mehribon onasidir. Xush kelibsiz. Hozir sizga ko'rsatuv shartlarini tanishtirib o'taman. Mana qarshingizda jumboqlarga to'la qutilar turibdi. Bu qutilar ichiga narsalar berkitilgan. Siz shu quti ichidagi narsalarni topishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun men sizga bir nechta ta'riflar beraman. Siz har bir ta'rifdan keyin 3ta javob variantini aytishingiz kerak. Ta'riflar borgan sari soddalashib boraveradi. Qaysi bosqichda topish esa bu sizning topqirlik mahoratingizga bog'liq bo'ladi. Shu joyda aytib o'taman. Ko'rsatuvimiz tomonidan siz uchun maxsus tayyorlangan sovg'amiz bor. Agarda siz bosqichlardan a'lo darajada o'tsangiz, ushbu sovg'ani qo'lga kiritishingiz mumkin. Mabodo aksi bo'lsa, sovg'adan mahrum bo'lasiz. Marhamat, qarshingizda turgan qutilardan birini tanlang. 4-chi quti. Demak, 4-chi quti. Birinchi bosqichning birinchi ta'rifi. Bu narsa haqida topishmoqlar necha asrlar oldin chistonlar ham yaratilgan. Anor deb o'ylayapsiz. Chunki chiston deganingizda Uvaysi yodimga tushdi. Uvaysi shoirani chistonida anor haqida bo'lgan. Mana ichida o'sha parda tortilib yuziga degan so'zlar ham bo'lsin. Ha. Agar istasangiz Biz qutini ochishdan oldin tovushini eshitib ko'rarsiz. Silkitib ko'tarib ko'rsatishlar mumkin yordamchimiz. Ranopa? Mayli, agar noto'g'ri. Sizga yordam sifatida. Marhamat, qutini silkitib ko'tarib ko'rsatamiz. Mana tovush chiqdi qutidan. Yaxshigina tovush chiqdi, to'g'rimi? Ranopa? To'g'ri.
cevabingizda qat'iy qolasizmi yoki yana o'ylab ko'rasizmi yoki keyingi ta'riflarni eshitib ko'rasiz? Keyingi ta'riflarni eshitdim. Demak, hozir ishonchingiz komil emas, to'g'rimi? Hozir endi ovozini eshitganimda og'irroq, temirga o'xshagan narsa bo'lishi mumkin. Qattiqroq eshitildi? Qattiqroq eshitildi. Demak, siz keyingi ta'rifni eshitib ko'rmoqchisiz. Birinchi bosqichning ikkinchi ta'rifi. U qizlarga ism sifatida ham qo'yiladi. Anor. Anor. Anor, anor. Balkim yana keyingi ta'rifni eshitarsiz. Yanada qat'iy bo'lish uchun. Mayli. Uchinchi ta'rif. Unga atab to'qilgan topishmoqlarda uni parda ortida qizlar berkinib o'tirganiga o'xshatishadi. Anor. To'g'ri topganman. Demak, qat'iy. Qat'iy. Javob qat'iy. Shikoyatga o'rin yo'q. Yo'q. Endi qutini ochishdan boshqa iloj qolmadi. Marhamat, qutini ochib ko'rsatamiz. Bu chindan-da anormidi? Buni hozir ko'ramiz. Anor. Bittada topishingiz mumkin degan edim hali yuqorida. Buni topishimni asosiy sababi shu bo'ldiki, chiston degan so'z menga turtki bo'ldi. O'sha bilishimizcha endi albatta chistonlar ko'p bo'lishi mumkin boshqa, lekin Uvaysini o'sha anor haqidagi chistoni ma'lum va mashhur bo'lgani uchun tez topdim. Sizni tabriklaymiz. Siz bir urinishda yo'q, to'g'ri javobni bera oldingiz. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Qoyil, ofarin. Marhamat, qutulardan yana birini tanlaysiz. Qaysi quti? 5. 5-inchi quti. Demak, ikkinchi bosqichning birinchi ta'rifi. Undan asosan ayollar foydalanadi. Demak, quti ichidagi narsadan asosan ayollar foydalanishar ekan. Agar istasangiz, qutini silkitib, ko'tarib ko'rsatishlari mumkin. Sizga yordam sifatida. Ikkinchi ta'rifni eshitaylik, ikkinchi ta'rifdan keyin. Sizda hozir birinchi javob varianti yo'qmi? Yo'q. Ikkinchi, uchinchi ham yo'q. Demak, to'g'rimi? Ikkinchi va uchinchi javob variantlari ham yo'q. Ikkinchi ta'rifni eshitgandan keyin. Balkim silkitib ko'rsatsalar, tovushidan bila olarsiz. Mayli. Marhamat. Qutini silkitib, ko'tarib ko'rsatamiz. Yo, baribir javobim yo'q. Ta'rifga ehtiyojim bor. Demak, ikkinchi bosqichning ikkinchi ta'rifi. Chunki sizda birinchi, ikkinchi, uchinchi javob variantlari yo'q. Biz ikkinchi ta'rifga o'tamiz. Ayollarning orasida ham bir hunardan xabari borlari ishlatadi buni. Ya'ni quti ichidagi narsani. Ayollarning orasida ham bir hunardan xabari borlari ishlatishar ekan. Hayolingizga nima keldi mana? Ikkinchi ta'rifni eshitdingiz. Nina ip bo'lishi mumkin. Nina ip. Birgalikda ikkalasi. Nina ip. Qabul qilaylikmi? Hunar. Ranopa, sizda hali imkoniyatlar ko'p. Siz har bir ta'rifdan keyin 3ta javob variantini aytishingiz mumkin. Hozir siz bitta javob variantini berdingiz. Nina ip, ya'ni. To'g'ri. Qabul qilaylikmi? Qabul qiling. Demak, siz ikkinchi bosqichning ikkinchi ta'rifiga Nina va ip degan javob variantlarini berdingiz. Biz qabul qildik. Javob balki ana kashta to'qiganda
ishlatiladigan bor, nima deydi uni? Hozir biz yuqoridagi bergan javob variantingizni qabul qilaylikmi? Hatto yoki noto'g'riligini sizga bildiraylikmi hozir? Yoki javob variantingizni o'zgartirasizmi? Nina ip dedingiz, to'g'rimi? Bilmayman, nima siz aytoring. Biz hozir Nina ipni qabul qildik. Javob xato edi. Siz galdagi javob variantini berishingiz mumkin. İkinci bosqichning ikinci tarifiga bitta javob variantini berdingiz. Sizda yana ikkita javob variantini berish huquqi bor. Sizda imkoniyatlar ko'p. Hunar nima bo'lishi mumkin? Kosiblik bo'lishi mumkin, kashtachilik bo'lishi mumkin, hunar tikuvchilik bo'lishi mumkin. Undan asosan ayollar foydalanadi. Ayollarning orasida ham bir hunardan xabari borlari ishlatishadi. Ya'ni quti ichidagi masalan, kosmetologlar ham hunarga kiradimi? Upa bo'lishi mumkin. Upa deb o'ylayapsiz. Qabul qilaylikmi? Qabul. Demak, siz ikinci bosqichning ikinci tarifiga ikinci javob variantini upa deb berdingiz. Biz qabul qildik. Javob doğru. Emas. Doğru topdingiz. Emasligini javob noto'g'ri edi. Uchinchi javob variantini berishingiz mumkin, agarda u sizda bo'lsa. Ayollar asosan ayollar foydalanadi, lekin bir hunar ayollarning orasida ham o'sha hunari borlar ishlatishar ekan. İçidagi narsani. İstasangiz yana silkitib ko'rsatishlar mumkin. Foydasi yo'q, silkitavering. Marhamat, silkitib ko'rsatamiz. Tovush chiqdi. Yo'q, uchinchi javob yo'q. Demak, ikkinchi bosqichning uchinchi tarifi u 9 harfdan iborat. Ya'ni quti ichidagi narsa 9 harfdan iborat ekan. Nomi da 9 harfdan iborat. Tariflarni eslatib o'taman, undan asosan ayollar foydalanadi. Ayollarning orasida ham bir hunardan xabari borlari ishlatishadi. U 9 harfdan iborat. Taxmin bo'lsa ham ayting. Taxmin yo'q. Taxmin ham yo'q. Hunar deganda tikuvchilik bo'lishi mumkin, kosiblik bo'lishi mumkin, pazanda bo'lishi mumkin. Yana qanaqa hunari bo'ladi ayol kishini? Endi ana kosmetolog, kosmetolog hunar emas, ular kasb endi. Hunarga hunarmandlik kiradi. Kuzi yasa, uni kuzani erkaklar yasaydi, ayollar yasaydi. Ayollarga xos hunar bu. U 9 harfdan iborat ekan. Shu joyda aytib o'taman, shu joyda quti ichidagi narsa qavish paytida ishlatiladi. Voy, nima aytganda to'g'ri-ku, tivana ekan-da, tivana. İpdan tashqari yana bitta ishlatadigan narsa bo'lar ekan. Aynan qavish paytida. Angishvona. Angishvona. To'qizta bo'lsa kerak. Angishvona agar qavishda ishlatilsa. Qabul qilaylikmi? Qabul qildik. Marhamat, qutini ochamiz. Hozir buni ko'rib olamiz. Chindan-da lekin buni aniq qilganlarida bu kichkina narsa ekanligini anglashilmadi-da. Kichkinaligini hisobiga yana tovush kamroq chiqdi. To'g'ri. Sizni tabriklaymiz. Siz to'g'ri javobni bera oldingiz. Rahmat. Nere deb deganimda yaqinlashtingiz deganingizda topardim.
Marhamat, kutulardan yana birini tanlaymiz. Birinchi raqamli. Birinchi quti. Demak, birinchi quti. Uchinchi bosqichning birinchi tarifi. Uning boshqacha ko'rinishlari Navoiy davrida bo'lgan. Ya'ni quti ichidagi narsaning boshqacha ko'rinishlari Navoiy davrida bo'lgan ekan. Qutini silkitib ko'tarib ko'rsatishlari mumkin. Siz istasangiz. Marhamat. Menimcha Navoiy davrida hozirda bizda qalam, ruchka ishlatiladi, o paytda bilan yozilgan o'sha. Pat qalam bilan, siyoh bilan yozilgan. Bu shu. Ya'ni qutida nima bor? Yozadigan. Hozirgi kunda? Hozirgi kunda ruchka. Ruchka deb o'ylayapsiz. Uning boshqacha ko'rinishlari aynan shu narsaning boshqacha ko'rinishlari Navoiy davrida bo'lgan demoqchisiz, to'g'rimi? Qaroringiz qat'iymi, javobingiz? Yoki yana o'ylab ko'rasizmi yoki keyingi tariflaysizmi? Keyingi tarif eshitish xohlaysiz. Demak, ikkinchi va uchinchi javob variantlarini bermaysiz. Keyingi tarifga o'tishimizni xohlayapsiz. Demak, birinchi bosqichning ikkinchi tarifi. Oldingi asrlarda faqatgina bir xil ko'rinishda bo'lgan. Quti ichidagi narsa oldingi davrlarda faqatgina bir xil ko'rinishda bo'lgan ekan. O'sha ruchka yozadigan asbob. Demak, javobingiz qat'iy. Qabul qilaylikmi? Yo, uchinchi tarif ham eshitish kerak. Keyin aytaman qat'iyligim. Yanada qat'iy fikrga kelish uchun, to'g'rimi? Demak, ikkinchi tarifga ikkinchi va uchinchi javob variantlarini bermaysiz-da, galdagi tarifga o'tmoqchisiz. Shunday. Demak, birinchi bosqichning uchinchi tarifi. O'sha paytda uning vazifasini hayvonot olamiga mansub bo'lgan jonzotlarning ma'lum bir qismi bajargan. Qush patti. O'sha paytda? To'g'ri, o'sha savol javobim to'g'ri ekan. O'sha pat qalam. Demak, hozirgi davrda esa ruchka. Ruchka deb o'ylayapsiz. Agarda biz qutini ochsak, javobingiz noto'g'ri bo'lsa, ko'rsatuv shu joyda to'xtaydi. Rozimisiz? Roziman. Marhamat, qutini ochamiz. Demak, bu chindan da ruchka. Hoy. Bitta tarifdan to'g'ri javobni bergan edingiz aslida. Chunki Navoiy davridagi shakldan hozir boshqa shaklda deganingiz o'zida yo'q. Navoiy hazratini eslaganingizda ularning shoirligini, ularni yozayotgani ko'z oldingizga keladimi? Keladi. Keyin hozir uni har xil shakl chiqdi deganingizdan keyin albatta o'sha ruchka bo'ladi. Aslida ta'riflar ham sizning ijodkorligingizdan, shoira ekanligingizdan kelib chiqqan holda yozilgan edi. Biz bilgan ekanmiz. Mana siz bir urinishda yo'q to'g'ri javobni bera oldingiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Siz 3-chi bosqichdan ham a'lo darajada o'tdingiz. Marhamat. Ko'rsatuv haqida fikrlar, takliflar bo'lsa bildirishingiz mumkin. Albatta, berilgan savollar juda ham qiyin demayman. Lekin bundan ham maroq bo'lish kerak deb o'ylayman. Sal qiyinroq bo'lish kerak deb o'ylayman. Savollar o'sha chistonni birdaniga topib qo'yganim uchun xijolat bo'ldim. Chunki bizni kuzatib turganlar ham buni darrov topgan bo'lishlari mumkin. Savollarni sal qiyinlashtirish kerak. Yana chaqirasizlar degan umiddaman. Xo'p bo'ladi.
albatta sizni keyingi dasturlarimizda kutib qolamiz. Hozir esa sizdan bir ijodingizdan bir namunalar tinglaymiz. Marhamat. Qayta-qayta kelar bahor, qayta o'rik gullaydi. Inson umri o'tkinchidir, u to'xtashni bilmaydi. Shabnam qo'ngan gulga o'xshab, beg'ubordir yoshlik ham, yarashgaydir qancha sho'xlik, qilsalar beboshlik ham. Umr o'tib boshimizga qirov qo'nar, qor qo'nar. Kimga yaxshi, kimga esa biroz yomon yor qo'nar. Tashvishlarni chetga surib, keling o'ynab kulaylik, yoshlik qaytib kelmas ekan azizlar. O'zimiz o'ynab kulib yoshlikka qaytib yuraylik. Rahmat, ofarin. Ana endi hayajonli daqiqalar. Ko'rsatuvimiz tomonidan siz uchun maxsus tayyorlangan sovg'amiz bor. Hozir shu sovg'ani qabul qilib oling. Marhamat. Rahmat. Sovg'a uchun alohida tashakkur aytamiz. Lekin hozir oson savollarga javob topgan uchun sovg'aga ham arzigurlik. Yo'q, siz loyiqsiz, arzisiz. Xo'p. Ko'rsatuvni kuzatayotganlar albatta o'zingizlarni xotiralarni yoki bilimlarni, ilmlarni sinash uchun juda yaxshi imkoniyat ekan. Albatta ko'rib turganlarim, balki mendan oldinroq, balki mendan keyin albatta bu savollarga javob topishgan. Tashrif uchun, fikrlar uchun tashakkur. Yana sizni keyingi dasturlarimizda kutib qolamiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Aziz muxlis, agarda sizda original fikrlar bo'lsa, bizga yo'llang. Biz buni albatta e'tiborga olamiz. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishni istasangiz, bizni shu vaqtda, shu manzilda kuzating. Yana jumboqli quti orqali ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling.